Chopar Krisaning sayohatlari Begzo PUBG Mobile taqdim etadi. Ikkinchi qism. Ovoz berdi Kamina Sarbo. Ushbu video YouTube'dagi Tex kanalidan olindi. O, boshdan oyoq kiyinib oldim. Vau, granatalarni ko'pligini qaranglar. Mazza-yu. Bu granatalar mani yetti pushtimga yetadi. Mazza. Mazzami sizlarga, mazzami? Iye, конечно, mazza. Albatta-da, shuncha granata topib olgandan keyin mazza bo'lmaydimi, aka? Voy voy voy, ey, mazzami? Voy ha, mazza deyapman-ku. Eq qulog'ingizga qo'tirjam asha. O, bu, mana birinchi kunida. San kim bo'lding? Ha, san menga gapiryapsanmi? Hozir bir uraman, uchib ketasan, bola. Orqa miyangga shapaloqni uraman, uka. Bir umr eshiging tagida qum o'ynab o'tib ketasan. Voy, romkeza bo'ring, aka. Hali sizga emasman, orqa miyamga urish. Voy la'nati. Avtomati bor ekan buni. Ha, qo'lingni ko'tar, jallod. Voy, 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 dod. Voy parazit, o'qim tegmadimi? Iye, men o'ldimmi? Yo'q, yo'q, o'lmabman. Menda бронежилет bor-u. Endi polvon, mani navbatim seni o'ldirish. Yoqqa ket, jiyan. Ma senga syurpriz. Voy, kerak emas. Smert. Battar bo'l. Voy, manimcha yana bittasi kelyapti. Qoch, man kelyapman. O, drop. O, как раз, to'xta, to'xta. Voy jallod, sen hamma narsani shipirib oldingmi? Voy chopar Krisaye, bu yoqqa ber menga ham bitta ikkita. Voy brat, bajonidir. Siz so'rasangiz men bermaymanmi? Как раз, mana sizga подарка tayyorlab qo'ydim. Voy, rahmat ukam. Voy, o, bugun bayram qilarkanmiz deya. Voy, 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 yo'q, voy, yo'q, portlab ketsa, qoch. Stop bo'ldi. Hammaga salom. Sizlarga kanalimiz nomidan ajoyib tavsiyani aytib o'tmoqchiman. Xullas, agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va tezkor, ishonchli, halol UC xizmati kerak bo'lsa, bizani Begzo UC xizmatini tavsiya etamiz. Begzo UC xizmati kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. Описание da ссылка bor, o'shga kirib, bemalol bizadan aksiya bo'lyapti hozir, aksiya narxidagi arzon va ishonchli UC ni sotib olsanglar bo'ladi. Muhimi, bizada arzon, ishonchli, tezkor va halol Begzo UC xizmati. Alislar, подписчик lar va like bosib qo'yinglar bundoq. Ha, haqiqatan ham bu rost gap. Sklet aytganidek, kanalimizga obuna bo'ling, videoga esa like bosing, kommentariyada esa serial haqidagi bir-biridan ajoyib va iliq bo'lgan fikrlaringizni yozib qoldiring. Voy, man qayerga kelib qoldim? Man kartani adashib tanlab qo'yibman-u. Livikni tanlagandim. Karakinga qanaqa kelib qoldim? Orqa miyangga shapaloqni uraman, uka. Bir umr eshiging tagida qum o'ynab o'tib ketasan. Yerlar qum bo'lib yotibdi-ya, botlar cho'l bo'lsa, mazza qum o'ynab o'tiraman endi. Battar bo'l, uka, men ham sakrayman orqangdan. Ketdi. Voy, cho'ldagi sharoitni qaranglar. Bunaqa yumshoq qo'naman deb o'ylamagandim lekin. Qayerdan ovoz kelyapti? Voy, dabdalam chiqdi-ku, voy dod. Voy, endi men qizimga nima deyman? Voy, voy belim, voy, vahshiylik bu, olib tashlanglar. Ana, bu bolani hayoti ikki martalab rasvo bo'ldi-yu. Endi nima qiladi? Ha, menga farqi yo'q. Voy, bu ish qilib odam yeydigan maxluqlar yo'qmikin? Ish qilib ilonlar, echki emarlar yo'q bo'lsa bo'ldi. Voy, kimni ko'ryapman? Voy, bular cho'lli pahallari yo'q, hammasi o'tib ketgan killerlar. Voy, egallab olishibdi-yu, voy. Nima qilsam bo'larkan a? Iye, ha, aytgancha menda yong'oq shaqar 200 bor. Mashitdan turib hammasini otib tashlayman. Voy la'nati, ot. Voy, buzuq narsami? Voy, bore. Voy, voy. Oh, mani hayotimni asrab qoldi-yu. Voy, voy. Man chopar Krisaman-u, endi buni chopish kerak. Voy, snayper bo'lib turib, jonimga kelib tovada urganni qaranglar. Ah, ahmoq. Endi kunlaring bitdi. Ha, man o'tkir ko'z o'noman. Hammani bitta-bitta qoqaman. Sanlar, sassiq Krisa bo'lganlar, qaysi biringdan boshlasam ekan? Ha. E, sanlar ham sezlaringmi? Qayerdandir o'q ovozi eshityapti-yu. Voy, tegmadi-yu. Nima bo'lyapti? Ha, mayli, пофиг. Pivaga chiqib kelasanmi? Ha. Ha, шеф, pul bering, chiqib kelaman. Voy, mani ishlam kallamay qoldi. Voy, nimaga tegmayapti bu? Voy, voy, endi o'lib ket. Voy, шеф, bizani o'qqa tushyapti-yu, nima qilamiz? Bir pas qisib tursalaring, hozir to'xtab qoladi, jim tur. Voy, to'g'ri aytding, шеф, to'xtab qoldi-yu. Voy, menga nima bo'ldi? Voy, man otolmayapman, menga nima bo'ldi? Voy. To'xta. Voy. Nima bu? Ilonmi? Voy, otmi? Voy, cho'lda ot nima qilyapti? Nima balo bo'lgan o'zi bu yerga? Manga ideya kelib qoldi. Voh, как раз. Cho, cho jonivor, cho. Ha, cho. Hayda. Yugur, yugur la'nati. Sekin, sekin, sekinroq to'xta. Voy, voy, yo'q. Bu yoqqa kellaring la'nat killerlar. Ma, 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 o'lib ket. Ha, sanga ham kam bu. Ma, ma, voy, voy. Ikkitada bittasi. Bu yoqqa Yo'q, aka, menga tegmang. Voy, yo'q, masga nima qildim? Baqirma jalot, bu ham kam sanga. Bu yoning nimagir nima bu? Ye, brat, kachchi-muchchi bo'lyaptimi? Voy, bu mani samolyotimmi? Voy, u uchib ketyapti. Voy, uyimga ketgim kelyapti. Voy, to'xtanglar. Voy, san jalot, uchasan, eshityapsanmi? Qushga aylan, isqat. Qushga aylan. Oh, voy, voy. Davay, ketdik. A, qo'ysanglarchi, endi haqiqatan ham PUBG'da fantastika bo'lib ketdi-yu. Yig'ishtiringlar, bo'ldi, men ovoz bermayman. O'zim ham terlab, adyolli tagida ovoz beryapman. Ketdim men cho'milishga onasini emsin. Voy, men ketib qolsam podpисчикlar nimani ko'radi? Ah, mayli, dalchi ko'ramiz. To'xtab turinglar, voy, yetib oling sizlarga. Voy, yo'q! Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Keyingi bekat Sosnovka. Hurmatli yo'lovchilar, yosh bolali, nogiron va g'irt krisi insonlarga joy bering. Qani bez parashyut qanaqa ucharkanmiz? Oh, yaxshi ketyapman. Oh, zo'r, mazza. Oh, oh, yo'q, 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 faqat unaqa emas, o'tga emas. Bu joyni ko'rsatsammikin, ili ko'rsatmasammikin? Ha, baribir hamma biladi-yu hozir nima bo'lishini. Yo'q, bijir-bijir qo'yib yuboraman, chunki bizani ayol kishilar va 3-sinf bolalari ham ko'radi-yu. Ha, mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, serialimizning ushbu joyi juda qo'rqinchli, qonli va action sahnalarga boy. Ko'zinglarni yumib olsanglar ham mayli. Ha, bo'ldi. Kelajak admin Kadr boshlandi. Zulf ochilman dalayin oshiqda qildi har zamon pardai husni solib jonlarni kuydirdi yomon. Nima bo'lyapti o'zi? Tashqarida to'y bo'lyaptimi? Voy, to'y yurakka sig'armidi hozir? Muzikalarni o'chirib turinglar. Eh, o'sha damlar, o'zi uchar gilamlar. Mani hayotim o'xshamadi. Yoshlikka qaytgim kelyapti. Yo'q, yo'q, men yoshlikka qaytgim kelyapti. Yo'q, meni olib ketinglar. Hurmatli tomoshabinlar, shu yerda serialimizning ham ikkinchi qismi tugaganligi haqida e'lon qilmoqchimiz. Agarda 3-qismni tezroq ko'rishni istasangiz, videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Atiga 400 ta likedan so'ng 3-qismni chiqarishga va'da beramiz va Begzo PUBG Mobile kanaliga obuna bo'lamiz. Ovoz berdi Serbo.